Assalomu alaykum. Bugun Tataristonda O'zbek kinosi kunlari o'tkazildi. Uzoq kutilgan premyera Ishq va Andoh. Rejissor Ibrohim Rasulovdan yangi melodrama. Tanovor malikasi O'zbekiston xalq artisti Mukarrama Turg'unboyeva haqida yangi hujjatli film suratga olindi. Musiqaga bolaligimdanoq ko'ngil qo'yganman. Biz buvim bilan birga raqslar yaratardik. Amir Bahodir Yalangtosh tarixiy katta kinoloyiha taqdimotga hozirlanmoqda. Yurtga xanim bostirib kelmoqda. Halqadan hech kim chiqib ketmasligi kerak. O'zbek telefilm taqdimi. Dilozor serialining 2-chi mavsumi Hademay Oynay jahonda o'z namoyishini boshlaydi. Munisa ko'rinmaydimi? Ular katta orkestrda ko'r. Kuzda so'ligan chamanda bahor kelib, yana gullar ochiladi. Joriy yilning 13-chi, 14-chi, 15-chi mart kunlari Tataristonda O'zbek kinosi kunlari tadbirlari bo'lib o'tdi. Kino kunlari dasturida Ilhaq, Abdulla Aripov, O'zbek qizi kabi eng sara va yangi badiiy filmlar xorijlik kinomutaxassislar va tomoshabinlar uchun namoyish etildi. Мотор не глушить. Что-то здесь не так. Ты кто? Как тут оказалось? Что делали в грузовике? Куда направлялись? Я на фронт. Зачем? Много у вас женщин в Узбекистане, желающих бить врага? Хорошо, натренированный снайпер поражает цель с первого выстрела. Курмаган нарсен, йозма, болен. Йозма. Siz she'r yozasizmi? Yurgil, dalalarga ketaylik do'stim. Abdulla Aripov degan yosh iste'dod chiqdi. Hanifa, bilasanmi? Men ham o'z juftimni topishga qaror qildim. Yosh shoir Abdulla Aripovning ilk she'riy to'plami. Uning she'rlarida Sherxonni uyg'oqlikka da'vat etadigan ruh bor. Abdulla Aripovning she'rlari sovet mafkurasiga butunlay zid. Aytgum bu kun u manim, manim. O'zbekiston vatanim manim. Nega men O'zbekiston mening vatanim deb ayta olmayman? Мы должны изучить этого Арипова. Sizni bu ishingizni adabiyot ham, kelajak avlod ham kechirmaydi. Tataristonda o'tkazilgan O'zbek kinosi tadbirlari Tatariston Respublikasi Madaniyat vazirligi va Tatar kino davlat muassasasi tomonidan tashkillashtirildi. Shuningdek, Tatar kino muassasasining 100 yilligi munosabati bilan Tataristonning Qozon shahrida Mustaqil davlatlar hamdo'stligining kino tashkilotlari rahbarlari muzokaralari ham o'tkazildi. Qozon davlat madaniyat institutida tashkil etilgan uchrashuvda O'zbek kinosi san'atining so'nggi yillardagi rivojlanish dinamikasi borasida axborot berildi. O'zbekiston bilan o'tgan va kelajakda amalga oshiriladigan qo'shma kino loyihalar haqida ham so'z yuritildi. Kun yakunida Mir kinoteatrida O'zbek kinosi kunlarining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Unda xorijlik tomoshabinlar uchun rejissor Jahongir Ahmedovning Ilhaq badiiy filmi namoyish etildi. Arslonimdan qolgan belbog'ni belimga bog'lab, shuni kuchi bilan katta qildim-da bularni. Ikkinchi jahon urushida 5ta farzandidan judo bo'lgan mushtipar ona qismati haqidagi ushbu kinokartina bilan bog'liq ma'lumotlarni eslatib o'tamiz. Ilhaq badiiy filmi real voqealar asosida yaratilgan. Ushbu kartinada Toshkent viloyatining Zangiota tumani Xonobod qishlog'ida yashagan Zulfiya Zokirova taqdiri hikoya qilinadi. Film Alanazar Egamnazarovning 5 jangchining onasi o'chirki asosida suratga olingan. Kartinada Zulfiya Zokirovaning 2-jahon urushidan qaytmagan farzandlari,
Mamajon, Isoqjon, Ahmadjon, Vahobjon va Yusufjon hamda front ortidagi mashaqqatli mehnatlarni o'z zimmasiga olgan 4 nafar kelini qismati ko'rsatilgan. Rejissor bosh rol uchun 8 nafar taniqli aktrisalar ichidan Diloram Karimovani tanlab olgan. Diloram Karimova 5 nafar pahlavonidan ayrilgan ona obraziga katta hissiyot va mahorat bilan yondoshgan. Что это? Что ли? Katta Farg'ona kanalini qurilishini suratga olish uchun qariyb 2 oyga yaqin tayyorgarlik ko'rilgan. Mingdan ortiq odamni o'sha davr liboslari bilan kiyintirilgan. Parkent tumanida 2 gektar joyda Farg'ona kanali dekoratsiyasi qurilgan. O'zbekfilm pavilyonida ham 5ta dekoratsiya barpo etilgan. Mana shunday katta mehnat evaziga yaratilgan Ilhaq filmi Tataristondagi tomoshabinlar mehrini ham qozona oldi. Begona bahor, jida guli, qizg'aldoq, oppoq orzular. Ushbu chiroyli nomlar ostidagi filmlarda qalblarni jumbushga keltiruvchi hayotiy voqealar aks etgan. Bu filmlarning rejissori Ibrohim Rasulov. Ijodkor yana bir melodrama janridagi filmni suratga oldi. Ishq va andoq. Aslida filmning suratga olishlari ancha yillar avval yakuniga yetgan. Bir eksperiment qildik-da. Sinfdoshim Ibrat bor-ku? O'sha seni yoqtirib qopti. Nilufaram shu yerda. Ana u yigit kim? Buncha shoshib ketdinglar qizlar? Kuzatib qo'yaman dedim-ku. Voy, biz ikki kishimiz-ku. Sizni sevib qoldim. Orada biz boshqa filmlar ham qildik. Haligi bir orada vaqt o'tishini kutib o'tirmasam, boshqa film seriallarimiz ham bor, orada olingan. Lekin o'sha bizga kerakli davr keldimi? Darhol o'sha ijodiy guruhimiz shu aktyor aktrisalarimizni chaqirib, yana o'sha qolgan joyidan hali davom ettirib suratga oldik. Nilufa. Ishq va andoq filmimiz Nargiz Usenbayevani Ishq va andoq og'ushida degan hikoyasi asosida foydalanib butun hali yillar davomida o'sha hali meni yonimda turib sabr bilan shu filmda ishlagan ijodiy guruhga, aktyorlarimizga, aktrisalarimizga mana minnatdorchilik bildiraman. Bir afsus qilib aytadigan joyim bor. Xalqimizni suygan aktrisasi Aida Yunusova ham mana shu filmda bosh qahramonlardan birini o'ynagan edilar. Endi filmda obrazlarini tugatgan edilar. Lekin mana tez kunlarda kinoni taqdimoti bo'lib o'tishi kutilmoqda, lekin Aida opam oramizda yo'qlar. Ruhlari shod bo'lsin. Aida opam ham bir yaxshi tomoshabinga, xalqimizga yoqadigan yana bitta obrazi bir esdalik bo'lib qoldi deb o'ylayman. Sen ham. Men o'ylayman, Gulchehra Eshonqulova ham bu filmni ko'pinchalik telefon orqali hozir chet elda yashayapti. Qo'ng'iroq qilganda ham juda sabrsizlik bilan taqdimotni kutayotganini ko'p bor aytadi. Dadam qanilar oyi. Juda og'ir sinovli sahnalarimiz bor juda ham. Farzandsiz o'tib bir Alloh farzand berganda bir avtohalokat orqali juda bir-birisiz hali hayotini tasavvur qila olmaydigan 2 yosh qattiq jarohat ko'rib bir-birisiz alohida joylarda bir hali ko'p vaqt davolanishga to'g'ri kelib, yana uni ustiga hali
yaxshi ko'rgan ayolisiz kunini tasavvur qila olmaydigan yigit nafaqat ayolini, otani, onani hech kimni tanimay qolish darajasiga keladigan bir qattiq hali bir sinovlar bor. Umid Iskandarov. Men o'ylayman, Umid Iskandarov ham ko'p yildan beri kutadi. Umid Iskandarov qayerda ko'rishib qolsak, Umid Iskandarov ham hali Ibrohim aka tezroq taqdimotini o'tkazaylik deydi. Asosan Toshkent shahrida, Namangan viloyatida, Namangan shahrining o'zida ko'p hali bir xabaringiz bor, filmlarda iloji boricha bir ba'zi bir qadriyatlar bir holat bo'ladi. Ana shu sahnalarni ham filmni ichiga kirgizganmiz. Keyin o'zimizni Toshkent viloyatidagi tog'lik rayonlarda, Parkent tumanida, lekin asosiy suratga olish ishlari Toshkent shahrida bo'lmoqda. Ta'rif va tavsifi keltirilgan bu yangi taqdimning ta'sirli lavhalarini ko'rib, haqiqatdan e'tibordan chetda qolmaydigan film katta ekranga tortib ketilayotganiga guvoh bo'lmoqdamiz. Umid qilamiz, Ishq va Andoh siz aziz kino muxlislarga manzur bo'ladi. Salkam 4 yildan beri katta tarixiy kino loyihasiga qo'l urildi deya bong urganimiz. Rejissor Jahongir Ahmedov boshchiligidagi ijodiy guruh tomonidan yangi texnikalar bilan jihozlangan O'zbek film pavilyoni sharoitida suratga olingan Amir Bahodir Yalangtosh tarixiy badiiy film ustidagi barcha ishlar yakuniga yetdi. Film taqdimotga hozirlanmoqda. Amir Bahodir, sizning bu g'alabangiz saltanatimiz qudratini 7 iqlimga ko'z-ko'z etdi. Yurtga xanim bostirib kelmoqda. Halqadan hech kim chiqib ketmasligi kerak. Ularni o'zim so'yaman. Men o'zim o'ldim. Shu yerning o'zida o'ldim. Mazkur film haqida batafsil to'xtalmaymiz. Kelasi ko'rsatuvimizda albatta gaplashamiz. Ruxsat et ulug' shoh. Gapir. Erdini Botir qozoq ovullarini kulini ko'kka sovurdi. Bahodir Yalangtoshning o'zi tirikmi? Bizning ham unda shartimiz bor. Maqsadingni aytmaguningcha mendan javob kutma. Samarqand osoyishi uchun kerak. Yoddan chiqarmang. Ahli Samarqand, o'rnating adolatni, amirim. Amiringiz adolat qilishini kutmasdan bosh ko'tarmoqda sizlar. Xiyonatning boshida sen turmaganingga qanday kafolat bor? Qadaringiz faqatgina sizga qadar emas. U Samarqand amiri. Barchangga la'nat! Madrasa qurilishi to'xtamaydi. Men Astarxoninglar saltanatini himoya qilmoq uchun ont ichganman. Samarqandga Amir Temur zamonlarining barokati qaytgandek deyishmoqda. O'zbek telefilm mahsuloti Dilozor seriali tomoshabinlar tomonidan iliq kutib olingandi. Mazkur serialning 2-chi mavsumi ustida rejissor Muzaffar Qoraboyev boshchiligidagi ijodiy guruh mehnat qildi. Ayni kunda 2-chi mavsum ham oynay jahonga taqdim etilish arafasida. Bunisa ko'rinmaydimi? Ular katta orkestrda ko'r. Kuzda so'ligan chamanda bahor kelib, yana gullar ochiladi. Munisadan ayrilib qolaman og'ayni. Otmang! Sen aslida yaxshi qiz eding. Tori uzilgan kamonga yangi sim tortilib, yana kuy chalinadi. Xayolingni joyiga qo'y. Nima bo'lyapti o'zi senga? Ozor chekkan dillar bir kun yana baxt nashidasini his etadi. Dilozor milliy serialining davomi. Dilozor 2. Vaqtimiz chegaralangani bois, bugun mazkur milliy serial haqida ham kengroq to'xtalmaymiz. Kelasi ko'rsatuvimizda Dilozor serialining 2-chi mavsumida ishtirok etgan qahramonlarni studiyaga taklif etamiz va albatta serial haqida batafsil gaplashamiz.
Bugun ham milliy kinoimizda ro'y berayotgan jarayonlarni sizlar bilan birga kuzatdik, mushohada qildik. Agar sizga taqdimlarimiz qiziq bo'lsa, kelgusi ko'rsatuvimizni ham albatta ko'ring. Omon bo'ling.